Yaqin animator olib kelganmiz Xitoydan. Shulardan bittasini olib chiqib bersa yigitlar. Qo'ldan kelganicha xursandchilik uchun bel mahkam bog'langan. Yaxshi joydan yigitlar taraddi ko'ringlar. Marhamat. Tezlik, chaqqonlik, epchillik bilan. Ehtiyot bo'l, Omar. Ey, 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 bo'ldi, bo'ldi. Mas tepadagilar tuzib yuborasan, hozir langarim tushib ketadi. Qarshi cholinglar, davraga King Kongni chaqiring. Marhamat yigitlar. Oldi. Yaxshilab. Olib chiqib, olib chiqib, olib chiqib. Ha. O, ana, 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 ana. Tushir. O, ana, lazgini boshlayapti bu. Mana qasiga. Lazgini. O! Oy, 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 oy. Oy, oy. Biz aytgan maxluq mana shu bo'ladi. Bitta aylanib chiroyli salom berib qo'y. Hoy King Kong voy. Mana, mana, mana salom, mana salom. Ha, ana, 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 ana. Rahmat senga, kam bo'lmagin. Ikkita qo'lingni shundoq tepaga ko'targin. Ko'tar. Hop. Jahling, jahling chiqadigan bo'lsa qanday g'azablanasan? Qanday jahling chiqadi? Ha. Voy, mana mana shundoq. Bo'ldi. Endi bizni King Kongga atab bitta yaxshi musiqa cholinglar, King Kongni yugurdan kuzatamiz. Ketdik. Rahmat senga, kam bo'lmagin. Endi tadbirimiz soat 10 ga to'g'ri belgilangan. Bizlarni qadr qilib kelib,